Assalomu alaykum. UzReport va telekanalda intervyu dasturi va bugungi studiyamiz mehmoni Hamkor bank boshqaruv raisi o'rinbosari Mirzayev Alisher Anvarovich. Assalomu alaykum Alisher aka, studiyamizga xush kelibsiz. Bugun sizni studiyamizga taklif etganimizdan ko'zlangan asosiy maqsad umuman bugungi kunda bank faoliyatida qanday yangiliklar olib borilmoqda, mijozlar uchun qanday qulayliklar, yangi bank xizmatlari joriy etilmoqda. Keling, suhbatimiz avvalida Hamkor bank tarixiga to'xtalib o'tsak, mazkur bank qachondan o'z faoliyatini boshlagan va respublikamiz hududida faoliyat olib boradigan boshqa banklardan nimasi bilan farq qiladi? Va alaykum assalom. Bankimiz, ya'ni Hamkor bank 1991-yilda o'z faoliyatini boshlagan, dastlab Andijon shahrida va bankimizning dastlabki nomi xabaringiz bor, Andijon bank bo'lgan. Dastavval shu Andijon shahri va Andijon viloyatida faoliyati, keyinchalik Farg'ona vodiysiga bir necha filiallar ochilgan va shundan keyin Toshkent shahrida va respublikamizning boshqa viloyatlarida ham filiallar ochib, bugungi kunda filiallarimizning umumiy soni 43 taga yetdi va respublikamizning hamma hududlarini qamrab oldik. Endi boshqa bankdan farq dedingiz, menimcha bankimiz bugungi kunda o'sha bank kapitalida chet el sarmoyadorlarining ulushi bor. Shu sababli bankimiz chet el kapitali ishtirokidagi bank statusiga ega va menimcha shunisi bilan ham ajralib turadi boshqa banklardan. Keling, endi 2019-yil natijalariga to'xtalib o'tsak, Hamkor bank tomonidan 2019-yilda qanday ishlar amalga oshirildi? 2019-yil men nazarimda bankimiz uchun muvaffaqiyatli bo'ldi, chunki bu tijorat tashkiloti avvalambor va o'sha aksiyadorlarning umumiy yig'ilishi va bank kengashi tomonidan qo'yilgan asosiy vazifa bu biznes reja ko'rsatishini bajarilishi. Ushbu vazifa boshqaruv tomonidan amalga oshirildi va bajarildi. Bundan tashqari yilimizda o'tayotgan yilda bir qator o'sha doimiy xalqaro hamkorlarimiz bor. Xalqaro moliya korporatsiyasi, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki, Inkafin tashkiloti va bir qator boshqa hamkorlarimiz bu hamkorlar bilan faoliyatimiz davom etdi. Alisher aka, o'zingiz so'z boshladingiz xalqaro hamkorlik bo'yicha, aynan shu haqida so'ramoqchi edim. Xalqaro hamkorlar bilan 2019-yilda qanday yangi shartnomalar imzolandi? Shu o'sha doimiy hamkorlarimiz bilan ishlab kelyapmiz, buni aytib o'tdik. Buni natijasida biz yil davomida qariyb 60 million AQSh dollariga miqdorida mablag'larni jalb qildik va bu mablag'lar to'laligicha kichik biznesni moliyalashtirishga yo'naltirildi. Yana bank rejasida bormi yangi hamkorlar bilan aloqalarni yo'lga qo'yish? Albatta, bu jarayon doimiy davom etib boradi. Masalan, yil davomida bir necha yangi hamkorlar bilan muzokaralar olib boriladi. Misol tariqasida aytishim mumkin, aynan 2019-yilda bizda yangi kelishuv bo'ldi. Bu Fransiyaning yirik investitsion kompaniyasi Proparco kompaniyasi bilan shartnoma imzolandi va ushbu shartnomaga binoan 15 million AQSh dollari miqdorida mablag'lar jalb qilindi va bu mablag'lar ham kichik biznes moliyalashtirishga yo'naltirildi. Bundan tashqari Amerika Qo'shma Shtatlarining OPIC kompaniyasi bilan ham hamkorlik boshlandi va biz 2020-yilda birinchi choragida birinchi resurslarni shu kompaniyadan olishni rejalashtiryapmiz. Mana shu an'anaviy hamkorlikdan tashqari yana qanday yangi hamkorlar bor? Endi bu yo'nalishda men bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishim kerak. 2019-yilda biz Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan risklarni bo'lishish shartnomasiga imzo chekdik. Bizani moliyaviy bozorimiz uchun bu yangi mahsulot hisoblanadi. Chunki birinchi shartnoma bo'ldi O'zbekistonda, ya'ni yirik loyihalarni qo'shma moliyalashtirish. Bu qanday jarayon? Bu jarayon, ya'ni yirik loyiha, masalan, yirik loyiha initsiatori bankimizga murojaat qilgan bo'lsa, xabaringiz bor, o'sha loyihaga yoki bir-biri bilan bog'liq bo'lgan qarzdorlarga Markaziy bank tomonidan o'rnatilgan kreditni berish maksimal limiti belgilab chiqilgan. Lekin mana shu Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan shartnomamizga binoan biz yirikroq bo'lgan loyihalarni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Ya'ni o'sha limit doirasida biz o'zimiz mablag' hisobiga moliyalashtiramiz.
qolgan qismini Yevropa banki moliyalashtira oladi. Va bu jarayon boshlandi. Birinchi loyihani biz moliyalashtirish arafasida turibmiz bugungi kunda. Va men o'ylaymanki, 2020-yilda bu yo'nalish bo'yicha loyihalarimiz juda ko'p bo'ladi, chunki bizda yangi imkoniyatlar paydo bo'lyapti. Mana shu xalqaro hamkorlikning hamkor bank uchun afzallik jihatlari nimada? Afzallik jihatlari avvalambor o'sha aytib o'tdik, avvalambor bizani imkoniyatlarimiz kengayib boryapti. Yirik loyihalar bilan bemalol ishlay olamiz. Ikkinchidan o'sha bizani xodimlar xalqaro tashkilotlarni mablag'lar orqali loyihalarni ko'rib chiqish va ekspertiza qilish jarayonida o'z malakasini oshirib kelishyapti. Ya'ni masalan, misol tariqasida shu aytib o'tilgan risklarni bo'lishish shartnomasiga binoan o'sha loyihalarning ekspertizasi aynan Yevropa taraqqiyot va tiklanish bankini formatida amalga oshiriladi. Bu degani o'sha bizam mutaxassis o'sha Yevropa bankini mutaxassisini darajasiga yetish kerak. Demak, xodimlar uchun juda ham muhim ekan. Korporativ mijozlar uchunchi? Korporativ mijozlar uchun ham avvalambor imkoniyatlar kengayadi. Ya'ni bizda yirikroq loyihalarga qo'l urish imkoniyati yaratiladi. 2019-yilda mijozlar uchun qanday yangiliklar joriy etildi yoki bo'lmasa mijozlar uchun qulayliklar yaratildi? Endi yangi bank operatsiyalarimizdan masalan bir necha operatsiyalarni joriy qildik. Jumladan men bittasi to'g'risida to'xtalib o'tishim mumkin. Bu yuridik shaxslarga konvertatsiya amaliyotlarini internet banking tizimi orqali amalga oshirish amaliyoti va bankka murojaat qilayotgan mijozlarni o'zingiz ham bilasiz, katta qismi bu kredit masalalari bo'yicha murojaat bo'ladi. Biz underwriting tizimini yana joriy qildik. Bu tizim mijozlar uchun kreditlash jarayonini tezlashtirish, bank uchun esa soddalashtirish va qaysidir ma'noda byurokratiyani kamaytirishga yo'naltirilgan mahsulot. Demak, mijoz kredit olayotganda kredit olish jarayoni soddalashtiriladi. Vaqt ham tejaladi, hujjatlar soni ham. Xuddi shunday. Tushunarli. Jismoniy shaxslar uchunchi? Jismoniy shaxslar uchun joriy qilgan operatsiyalarimiz, masalan, juda ko'p operatsiyalarni joriy qildik bu yilda. Men bir nechasi to'g'risida gapirib berishim mumkin. Avvalambor o'sha bugungi kunda ko'pgina fuqarolarimiz xalqaro pul o'tkazmalari bo'yicha murojaat qilishadi. Va mustaqil davlatlar hamdo'stligi bo'yicha o'sha Zolotaya korona tizimi yetakchilaridan hisoblanadi. Shu tizim bilan biz tegishli shartnoma imzolaganmiz va O'zbekiston hududiga pul o'tkazilgan taqdirda biz bilamiz o'sha oldinlari bankka pulni oluvchi jismoniy shaxs bankka borardi, navbatda turardi. Biz hozir shuni joriy qildik, tushgan mablag' mobil ilova orqali, ya'ni Hamkor bank va Zolotaya korona kompaniyalarini mobil ilovalar orqali avtomatik tarzda bankimiz tomonidan emissiya qilingan Visa kart va Union Pay kartalariga tushirilishi mumkin. Shu bilan bog'liq va o'sha mobil ilova orqali keyinchalik jismoniy shaxslar boshqa bank operatsiyalarini bemalol amalga oshirishadi, jumladan konvertatsiya amaliyotlarini ham amalga oshirishligi mumkin. A naqd pulga talab bo'lsa, filiallarimizdan tashqari 130 ta mini bankimiz bor Toshkentda, respublika hududida va bir necha o'sha ekspress markazlarimiz, ya'ni 24/7 markazlarimiz bor. Xalqaro pul o'tkazmalari haqida to'xtalib o'tdingiz. Bilamiz, 2019-yil 1-noyabrdan respublikamiz hududida ham pul o'tkazmalari yo'lga qo'yildi Hamkor bank tomonidan. Buni ishlash mexanizmi qanday? 2 yil davomida shu yo'nalish bo'yicha ish olib bordik. Hammamiz bilamiz, xalqaro pul o'tkazmalari joriy qilingan edi respublikamiz, lekin shu muammo bor edi. Ichki bozorda, ya'ni O'zbekiston hududida milliy valyutada pul o'tkazmalari yo'q edi. Va shu vazifani bajarish maqsadida ish olib bordik va 1-noyabrdan ushbu tizim ishga tushdi. Ya'ni bugungi kunda Hamkor banki istalgan filialiga jismoniy shaxslar murojaat qilib, o'sha o'tkaziladigan mablag'ni bankka keltirib va oluvchini pasport ma'lumotlarini bizga berishsa, bank xodimi tomonidan shu jismoniy shaxsga o'sha tranzaksiyani kodi beriladi. Va bu kodi shu mobil aloqa orqali yoki boshqa kanallar orqali jismoniy shaxsdan pul oluvchi jismoniy shaxsga yetkazilishi mumkin. Va shu holatda shu operatsiya amalga oshiriladi. Ya'ni oluvchi ham Hamkor banki istalgan o'ziga qulay bo'lgan, geografik jihatdan qulay bo'lgan filialga murojaat qilishi mumkin. Demak, bu butun respublika bo'yicha yo'q. Qamrab olingan. Respublika qamrab olingan bunda. Aha, tushunarli. Bilamiz, hozirgi kunda umuman ekologiyaga
e'tibor juda kuchaygan. Atrof muhitni himoya qilish, ekologiyaga zarar yetkazmaslik, hamkor bank faoliyatida ham ekologik siyosat mavjud. Shu haqda ham to'xtalib o'tsangiz. 2016-yildan beri o'sha ichki me'yoriy hujjat ishlab chiqilgan, ekologiya siyosati va bankimiz strukturasida tegishli bo'lim ochilgan. Ya'ni loyihalarga ekologik ekspertiza berish bo'limi. Bugungi kunda iste'mol kreditlaridan tashqari hamma kreditlar shu ekologik xulosa bo'yicha moliyalashtirilyapti. Ya'ni ekologik xulosa bo'lmasa, bu loyiha bo'yicha bank tomonidan bu loyiha moliyalashtirilmayapti. Endi summalarga kelib to'xtasak, qiymati 4 milliard so'm va undan yuqori bo'lgan loyihalar o'sha maxsus bo'lim tomonidan ekspertiza qilinadi. 4 milliardgacha bo'lgan kreditda summasidagi kreditlar o'sha loyihani ko'rib chiqayotgan filialda xodimi tomonidan amalga oshiriladi. Bu xodimlar barchasi tegishli seminarlarda qatnashgan va tegishli xulosa berish huquqiga ega bo'lgan vakolatga ega. Mana shunday ekologik yo'nalish bo'yicha kredit oladigan mijozlarga qo'yiladigan talablar qanday? Qo'yiladigan talablar endi avvalambor o'sha moliyalashtirayotgan loyiha atrof muhitga zarar yetkazmasligi kerak. Bu birinchi talab, ikkinchi talab ishlab chiqarilgan mahsulotga ham talab bor, ya'ni ishlab chiqarilgan mahsulot ham ekologik normalarga mos keluvchi mahsulot bo'lishi kerak. 2020-yil uchun hamkor bankda rejalari qanday? Rejalarimiz juda katta, jumladan asosiy yo'nalishlardan bittasi bu bosqichma-bosqich o'sha bank operatsiyalarini ko'proq IT texnologiyalar orqali amalga oshirish, ya'ni sodda qilib aytganda qog'ozbozlikni kamaytirish, yangi bank operatsiyalarini joriy qilish va natijada aholiga va tadbirkorlarga maksimal, yanada maksimal qulaylik yaratish. Alisher Anvarovich, mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat deymiz. 2020-yilda hamkor bank faoliyatiga ham muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Kattakon rahmat va fursatdan foydalanib, yangi yil bilan barcha vatandoshlarimizni chin qalbimdan, o'z nomimdan va hamkor bank boshqaruv nomidan tabriklayman. Barchaga avvalambor sihat salomatlik, baxt va farovonlik tilayman. Katta rahmat. Tashrifingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.